Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Vayland котёл larimiz bor bizda. Mana AVB котёл imiz ham tayyor, yoqib qo'yganmiz. Yonishlari mana. Gradusi. Ishlashlari чётки. T7larimiz mavjud sotuvda. 18ligi bor, 24taligi bor, 35taligi bor sotuvda. Aloqaga chiqaverasizlar. 6larimiz ham bor sotuvda. Zapchastlari ham bor bizda. Santexbola bola jamoasiga aloqaga chiqsizlar. Elektrik va santexnik xizmatlari ham mavjud bizda. Aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Xudo xohlasa ishlarni чётко qilib bitirib beramiz. Qo'ldan kelgancha Farg'ona, Oltiariq bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Telefon qilaverasizlar. Boshqa viloyatlarga ham borib qilib beraveramiz. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Videolarimizni kuzatib boringlar.